Ota oddiy odam emas. Ota kim? Al-ab kal-Ka'ba. Ota go'yoki Ka'batulloh. Xalqimizda nima deymiz? Otani qiblagohim deymiz. Qiblagoh bu Ka'batulloh. Onani biz oyim deymiz. Demoqchimizki, onajon siz meni osmondagi oyim demoqchimiz. Onaga qiyos qilib, otaga qiyos qilib, osmondagi oyni, Allohning baytini mana shu e'tiqod bilan yurgan farzand ulug' farzand bo'ladi. Zo'r satr o'qib qoldim. Aybim izlab to'ymadingiz hech. Tinmadingiz mendan nolishdan. Yoqmasam ham mayli endi. Charchaganman ko'ngil olishdan. Shunaqa. Hech qachon birovning hayotini bilmay turib uni muhokama qilmang. Deraza tokchasida gul turgani ichkarida bahor degani emas. Omad kelib zo'r bo'lsang, ko'tar bo'lasan. Omad ketib nol bo'lsang, itar bo'lasan. Puling bo'lsa do'sting ko'p, bugun beksan, ko'rasan. Sinma, sinsang, menayni Uchqo'rg'ondan ko'rasan. O'zni dono deb bilgan 3-4 nodon eshak tabiatini qilur namoyon. Ular suhbatında sen ham eshak bo'l. Bo'lmasa kofir deb qilishar e'lon. Jahonda g'am yema qo'lingdan kelsa, yaxshimas bor yo'qdan dil dardga to'lsa. 5 kunlik dunyoda shodlikla yeb ich, bir don eltolmassan, xazinang bo'lsa.